Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube va ahli Telegram. Bugun sizlarga bugungi ishni ertaga qoldirma degan gapni bor-u, shuni razbor qilib chayna berishga harakat qilaman. Bu narsani men yana ham keyinroq kecha endi Saidmurod Davlatovni treningida eshitdim. Juda zo'r, vabshe zo'r narsa ekan. Ya'ni bugungi ishni ertagalikka qoldirma. Bu narsa ota-bobolarimizdan davno aytib kelingan bu narsa, to'g'rimi? Lekin hech kim buni chuqurroq deb e'tibor qilib nima qilmaydi. Goh biznes trenerlari, goh biznesmenlar bu narsani aytib tushuntiradi-yu, lekin o'shunda ham e'tibor qilishmaydi. Men o'zim konkretni yana ham e'tibor qilishni boshladim kecha Saidmurod Davlatov ustiga gapidan keyin. Ya'ni nima? Siz bironta ishni qilishni rejalashtirasiz. Misol uchun nima deb hisoblayman? Men o'zimdan qiyos qilaman. Mashinam bitta joyi buzilib qoladi, ertaga qilaman. Endinga qilaman. Endinga ertasiga qilaman turib ashu narsani xuddi shunday boshqa narsalarni ham ertagalikka qoldiravordim. Ertagalikka qoldiravordim. Oddiy mana oddiy kitob o'qishni ham bugun o'qimadim, ertaga xudo xolasa 20 varaq o'qiyman, ertaga 40 varaq o'qib qo'yaman deb ertagalikka qoldirdim. Ertagalikka meni 40 varaq o'qish problema qilish boshladi. Endinga 30 varaq qilaman, ashuna qilib orqaga surilardi bu narsa. Ertaga bo'lib. Ey, nima bo'lyapti? Men shu narsani sezdim. Bu narsa real o'zimda sezdim. Bugungi bajariladigan ishni men ertagalikka qoldiradigan bo'lsam, ertagalikka menga ana shu bajarilmagan ish meni miyamga og'irlik qilishni boshlaydi. Qaysi ma'noda og'irlik qilishni boshlaydi? Siz har safar bironta ishni ertagalikka qoldiraversangiz, siz ertasi kuni ana shu kecha bo'lishi bo'ladigan ishni, kecha bo'lishi lozim bo'lgan ishni siz bugun o'ylashni boshlaysiz. Hayolingizda ana shuni qilib qo'yish kerak edi, ana shu sizni ana shu orqaga suradi-da, tushunyapsizmi? Biznesda ham, hayotda ham, muvaffaqiyatda ham orqaga suradi. Chunki siz kecha qilishingiz kerak edi buni, lekin siz bugun qilyapsiz. Siz kecha keladigan daromadingizni, menimcha shunaqa bo'ldi, bugun ustachilik bilan qildim. Ustaxonaga kirib, mashinamni to'g'rilatdim. Bu o'zi kecha qilinish kerak edi. Kecha ustaga kelib shunaqa qilib qo'ysam, ustaning deta bir yarim soatdan oshiroq vaqt sarf qilib, nima bo'ldi, lekin usta ertaga qilaylik aka shuni deb ertagalikka qoldirdi. Ya'ni usta bugun beradigan daromadimi, kecha beradigan daromadimi bugunga qoldirdi. Shunday qilib minus 1 ga tiqdi o'zini. Xuddi shunday bironta ishni qilmoqchimisiz, bugun qilmoqchimisiz? Ro'yxat tuzing, konkretni. Ro'yxat tuzing, hammalaring telefon zadachi degan narsa bor. Ro'yxat tuzing va o'sha kuni bitqizing. Ora-orada ashyoman mana shularni ishlatyapman, nimani? Ya'ni ora-orada qiladigan ishlarimni ro'yxatga qarab turibman. Ro'yxatda bitta ishni bajarmadimmi, galochkani qo'yib beraman. Bajardimmi, galochkani qo'yaman. Bajardimmi, galochkani. Hozir kerak bo'lsa sizlarga mana shu ro'yxatni screenshot qilib tashlab beraman. Bugungi qilayotgan ishlarim, hozir 2 ta ish qoldi. Bassen o'rtoqlarim bilan ko'rishish, choyxonaga borish. Hamma narsani rejalashtiraman. I mana shu ishni bugun bitqizaman. Ertagalikka men yangilikka ochilaman. Yangi ishga, yangi maqsadga. Agar siz kechagi ishni bugun qilmoqchi bo'lsangiz yoki bugungi ishni ertaga qilmoqchi bo'lsangiz, siz ertaga yangilikka ochiq bo'lmaysiz. Siz hali o'sha bajarilmagan ishni orqasidan quvib yurasiz. U ishni bajarganingizdan keyin yana bitta ish chiqadi, ertaga bajariladigan. Shunday qilib siz har doim o'tgan ishni quvib yuraverasiz va yangilikka ochilmaysiz. Shuning uchun bu miyangizdagi bitta narsa ishni bajarish kerak, o'sha ishni bajaring, miyangizdan chiqarib yuboring va uni o'rniga yangi narsani kiritishga harakat qiling. Ana shunda sizni hayotdagi biznesingiz ham zo'r yuradi, o'zingizni rivojlanishingiz ham zo'r bo'ladi, hamma ishlar ham chotki zo'r yurishni boshlaydi. Menda shunaqa bo'lyapti, to'g'risini aytib ko'ray. Ashuna qilishni boshlagandan beri mana shu zo'r yuryapti. Bir haftadan beri mana shu uch ketyapti bir haftadan beri. Mana shu hamma tomoni Xudoga shukr zo'r ketyapti. O'shuning uchun hammalaringga vazifa, mana eshityapsizlar, shu narsani bekorga eshitmayotgandirsiz, ya'ni hayotda men o'zi jahli zo'r odam bo'lib ketganim yo'q, lekin olayotgan bilimimni mana shu YouTube bilan Telegramga yozib ketishga maqsad qo'yganman, hammaga bo'lishib ketishga. Chunki bu narsa mani ichimda qolib ketmasin. Yor-orada o'zi shu gaplarimni o'zim ham eshitib turib, ya'ni eslab turibman. Luboy qiladigan ishingizni bugungi ishini ertagalikka qoldirma degan maqolni bitta tijoratga yozib bering va kunlik reja tuzib, ana shu rejangiz asosida o'sha ishlaringizni bitqizing. Agar u ish ertagalikka qoldirsa, sizning kelajagingizga yangilikka yo'l to'siladi. Ana shu yo'lni to'smasdan harakat qilinglar, rivojlaninglar. Biz ham kuchayaylik. Hadi, yuraver men. Ongida oshiringlar, kitob o'qish esdan chiqmasin, ha.